Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Shu damgacha birorta samimiy gapini eshitmadim. Eshitmasam ham kerak. Mol boqaylik degan taklifi, seyfdagi pullarni mening qo'lim bilan o'g'irlashdan boshqa nima bo'lishi mumkin? Kim biladi qancha foyda qilishni cho'tlagan? 3 ta ovoz olsak, bittasini o'ldiga chiqarish uning uchun shunchaki gap xolos. Sichqon o'lsa mushuk bugun to'yadi. Ertagachi, o'g'irlikda kun bo'yi karaxt bo'lib yurdim. Yashirmayman. Hayolimda kechagi behayo filmlar edi. O'ylab-o'ylab, video kaseta uyimizga qanday kelib qolgani nafratimni qo'zg'adi. Kim oyimning kiyim javoniga yashirib qo'ygan? Bu uyda men va ukamdan tashqari dadam bilan oyimgina bor edi. Demak, kecha tushimdagi ovoz haqiqatni aytgan. Ular dadam va oyim Eyvoh, behayo, jirkanch, iflos filmlar tomosha qiladigan ota-onaning farzandi ekanman-da. Mana, qushning sharofati bilan polapon ham guvoh bo'ldi tubanlikka. Xo'sh, endi nima qilishim kerak? Ko'zlarimni o'yib olaymi? Afsuski, qalbimga shayton vasvasasi chuqurroq botgan edi. Turib-turib, video kasetadagilarni sinfdosh qizlarga ko'rsatish fikri miyamga urildi. Bilmadim, xudbinligimmi, ichqoraligimmi, balki tanimda hali o'lmagan sho'xlik qoldiqlari qarorimga doyalik qilgandi. Nima bo'lganda ham, bundan biroz tinchlanishimni his etdim. Tomog'imdan ovqat o'tmayotganini sezgan ammam otimni aytib chaqirdi. Ha, dedim derazadan. Nega tushlik qilmading? Mazang yo'qmi? Yo kecha ichdingmi? Ichdingmi? Tavba, tuhmat qilsangiz kattasini qiling. Men alkash emasman. Bo'pti ko'p javrama. Ne niyatlarda bittayu bitta o'g'limga kelin bo'l desam chaqqaning chaqqan. Kel, sanjarjon pomidor, bodring olib kelgan ekan. Salat qilib yeb olaylik. Shaharlaringda yashashning o'zi bo'lmaydi-yov. U yoqda pochchang alkash bo'lib ketmasa go'rga edi. Hovliga tushganimda ammamning hali ham jag'i tinmagan. Sanjar bir oyog'ini chorpoyadan osiltirib, mashinaga suqlanib qarab o'tirardi. Bugun dugonalarimni chaqiraman. Osh qilasiz deb, qontaxta ustiga beli bukilmagan pullardan tashladim. Nega? Zerikib o'ldim. Osh qilasizmi yo'qmi? Sanjar, bozorga chop, dedi amma masxara omuz ohangda, og'zidagi pochoqni gul orasiga itqitar ekan. Sanjar qo'lini cho'zdi. Kalitlarni ber, Humor. Mashinada boray. Hech bo'lmasa, tog'amning yakkayu yolg'iz jiyani ekanligimni hisobga ol. Haydolasanmi? Labimni burdim unga. Qurumsoq, dedi chorpoyadan sakrab. Birinchi uchragan kamazning tagiga kirib ketsang, suyaklaringni yig'ishtirmayman, bildingmi? Nafasingni issiq qilay, bobilladi amma. Sanjar hazillashyapti. Umrida mashina haydaganmi bu? Men ham hazillashyapman, dedim og'zimga pomidor solib. O'lsam ham suyak yig'ishtirmayman. Shunday qilib, kechqurun o'zimga yaqin 4 qizni to'pladim. Qo'ng'iroq qilgan edim, Tanya ham keldi. Xonamga televizor bilan video magnitofonni kirgizgan edimki, ammam seni birov chaqiryapti, deb qoldi. Chiqsam Farzona bilan ukasi. Til adabiyot kitoblaringni berib tur. Dadam o'qishga shu yozdan tayyorlanasan deb hech qo'ymayapti. Avgustgacha konspekt qilsam qaytaraman. Shu payt Tanya hovliga chiqdi. Ikkinchi qavat derazasida ham qizlardan biri bo'y ko'rsatdi. Iye, o'zimizning qizlarmi? Hayratlandi Farzona. Nima qilyapti hammasi senikida? Boshqalar ham Farzonani tanib chaqira boshlashdi. Noiloj qolgan edim. Nihoyat ukasiga bir soatlarda olib ketishni tayinlab uyga kirdi. Hind filmi tomosha qilib osh yedik. Tanya nega taklif qilganimga hayron. Axiri zerikdi va sababini so'radi. Rostini aytishga Farzonadan iymandim. U sir saqlolmaydigan qiz edi. Joniga ham aytishi mumkin. Non ursin deb qasam ichsalaring to'g'risini aytaman, dedim ularga. Oxirgi vaqtlarda sal boshqacharoq bo'lib qolganim ayon oshkor edi. Bir-biri bilan ma'noli ko'z urishtirib olishdi.
manavi video kasetada nima borligini ko'rsalaring. Qo'limni tomog'imga arra qildim. Hushdan ketasanlar. Bunday kinolarni faqat Tanya biladi. Chunki avval shu haqda undan eshitgandim. Tanya, hammasini tushungandirsan. Kerakmas, dedi Tanya darrov fahmlab. Katta xato qilyapsan, Umar. Ertaga o'zingga yomon bo'ladi. O'zbek bo'lsang, mahallada yashasang, sendagi bu matohni erkaklar yashirincha ko'rishadi-yu. Militsiya eshitsa ham yaxshimas. Axir bular qasam ichishadi. Mayli, qasam ichi. Ammo baribir bu katta xato. Bilasanmi, men ham aslida ko'rmaganman. Bir ayoldan eshitganman. Uyingda to'planib kino tomosha qilganimiz Min qasam ichirganing bilan sir bo'lib qolmaydi. Buning ustiga qanaqa film a? Ising joyidami o'zi? Nima bo'ldi senga? Qizlar piq-piq kula boshlashdi. Ular behayo film ekanligini sezishgan. Dunyoda shunday video kasetalar borligini avvalroq eshitishgan edi. Qanaqa kino ekanligini bildik. Qasam ichirmay qo'ya qol, dedi qizlardan biri. Qaysi kalla bilan aytamiz? Hammaga sharmanda bo'lib Ertaga erga ham tega olmay qolaylikmi? Qo'shnimizning bir jiyani Zaliniyaga tushgandi. Yaqinda ajrashib ketibdi. Chunki eri vokzal yaqinidagi tashlandiq vagonda video qo'yib pul ishlarkan. Bir kuni o'tgan ketgan irshayib qarayotganini sezib qolibdi. Nega bular menga bunday qarashyapti deb kelinchak bo'yoqish ko'p o'ylabdi. Keyin bir boladan eshitibdiki, eri vagonda Ikki baravar qimmat narxga uyat filmlar ko'rsatayotganmish. Falonchining eri shunaqa film qo'ygan degan gapning o'zi bir umrlik haqorat bo'lib, peshonasiga tamg'a bo'lib qoladi. Bitta kino uchun ajrashib ketganmi? Ko'zlarini pirpiratdi Farzona. Shunchalik yomon kinomi? Haligi dugonam uning ustidan sharaqlab kuldi. Yo'qot bu kasetalaringni demadi hech kim. Mening ham shaytonligim tutib, qutichaga qo'l soldim-da, kasetalardan birini yulqib oldim va shosha-pisha video magnitofonga tiqishtirdim. Biroq tanish musiqa va yozuv chiqmadi. Meni yolg'onchi qilishni istagandek, hind filmi boshlandi. Qaysi film edi-ya? Deyishdi qizlar. Bacham qatnashgan film bo'lsa kerak. Bachammas, ana u boru. Jim qizlar ko'raylik. 3-4 daqiqadan so'ng Ekran bijirlab qoldi-da, butunlay boshqa manzara, kimningdir ganchli uyi namoyon bo'ldi. Bu sening uyingmi? So'radi Tanya. Ko'zlarimga ishonmadim. Haqiqatan bu bizning uy. Aniqrog'i dadamning yotog'i edi. Devordagi o'rmon manzarasi o'rtasida sher turibdi. O'sha bexosiyat va sirli sher. Tasvirchi divanni, kiyim javonini, eshik derazani suratga olgan. So'ngra eshikni ohista itarib, ukam Dilbekning yotog'i tomon yo'l olgan. Mana, eshik ochildi. Mana ukajonim yotibdi. Mazza qilib uxlayapti. Keyin esa mening xonam sari ravona bo'ldi. Eshigim shovqinsiz ochildi. Nafas ham olmay ekranga tikilib qolganman. Xonam o'sha-o'sha. Chiroq yorug'i tushdi. Men ham uxlab yotibman. Go'yo hammamizga uyqu dori berib, Kimdir suratga olib chiqqan. Keyingi tasvirlarda esa katta ko'cha, mashinalar aks etgan. Tasvirchi mashinaning old o'rindig'ida o'tirib suratga olgan. Nazarimda qaysidir mashinaning ortidan tushgan. Qutichaga qaradim-u, adashib ikkinchi kasetani olganimni tushundim. Uzr, bu boshqasi ekan, deb pultga qo'l uzatgandimki, ekrandagi tasvir yo'qolib Yana uy ichkarisi ko'rindi. Biroq bunisi endi uyimiz emas, begona makon edi. Kamera oldidan bir ayol va erkak qo'l ushlashib o'tdi. Boshlari ko'rinmadi. Ayol ibosizlarcha kuldi. Chulp etgan ovoz eshitildi. Dugonalarimni bilmadim-u, ammo men toshga aylanib qolgandim. Aqldan ozibsan, Umar, dedi Tanya. Xotirjam so'zlagan esa-da qichqirib gapirgandek tuyuldi. Qanday voqea muallifiga aylanayotganimni anglab, pul tugmachasini jon jahd ila bosdim. Bu emas ekan, deb keyingi kasetaga yopishdim.
Nima bo'lsa ham dugonalarimni chalg'itmoqchi edim. Axir, yashirin tasvirdagi ayol oyimga o'xshaganidan dahshatga tushgan edim-da. Hash-pash deguncha ekranda behayo filmning jirkanch tasviri ko'rindi. Kutilmaganda Farzona uyat va qo'rqinchdan chiyillab yubordi. Qolganlar ham jo'r bo'lishdi. Senga aytmaganmidim? Tanya pultni tortib olib tomoshaga chek qo'ydi. Kallangni uzishadi-ku buning uchun, Xumor. Mahallangda sharmandang chiqadi endi. Ammam eshik ortida poylayotgan ekanmi? Tutqich sharaq-shuruq qildi. Ammo qulflab qo'ygandim. Och olmadi. Xumora, och eshikni. Yoqimsiz ovoz eshitildi. Bu nima qiliq? Xumora deyapman. Qizlar ko'zlarini ola-kula qilib, menga najot umidida tikilib qolishdi. Baloga qo'ygan ham, qutqargan ham o'zim bo'ldim. Fahsh video kassetasi borligini bir lahza bo'lsa ham namoyish etganimni ammam qayoqdan biladi? Dugonalarim bilan o'tirgani ham qo'ymaysiz, deb jurtdagi bir ikki achchiq tiziq gap qildim. So'ngra shundoq ham turishga otlangan mehmonlarni kuzatishga chiqdim. Sir boy bermaslikka tirishib, amal taqal jo'nab qolishdi bechoralar. Xonamga shoshildim. Hovlini kesib o'tayotganimda ammam shunday o'qrayib qaradiki, rostini aytganda sezib qoldimikin deb ichimga g'ulg'ula tushdi. Sanjar esa chorpoyada cho'zilib yotgancha ming'illab qo'shiq xirgoy qilardi. To'g'risi, hech qachon menga eshittirib xirgoy qila olmagandi u. Bundan chiqdi dunyoda ko'p narsa o'zgarmoqda. Men yengilyapman. Men botqoqqa botyapman. Ikkinchi kasseta rad etib bo'lmas dalili ashyo edi nazarimda. Mana uyimiz tasviri, ko'cha, keyin o'sha notanish erkak bilan ayol uchrashuvi. Yo'q, u oyim emas ekan. Xudoga ming qatla shukr. Qotillikdan so'ng uyimizda tintuv o'tkazishganda yo bu video kassetani topish olmagan, yo hind filmi deb o'ylashgan. Sal o'tmay erkakni jingalak simon sochlaridan tanidim. Marshodaki edi. Yuragim orqaga tortib ketdi. Agar biroz tomosha qilishganidami, Farzona tog'asini tanib qolardi. Keyin esa bilmadim nima bo'lardi. Yaxshiyam kassetani vaqtida to'xtatib, behayo film bilan chalg'itdim. Ota-onamning qotillarini aniqlab, qasos olish rejalarim puchga chiqmaydigan bo'ldi. Ha, ular qo'lga tushsa, 10-15 yilga qamalishadi. Mening esa qamoqxonam yo'q. Qonga qon deganlaridek, qotillarni o'zim o'limga hukm etishga qat'iy ahd qilgandim va bunga oz qolgan edi chamamda. Sotishga mashina bor. Uning puliga qotil yoki qotillarni o'ldiradigan odamni topaman.